Sun'iy intellekt yordamida vafot etib ketgan, bu dunyodan o'tib ketgan ota onalarni gapirtirish, suratlarni gapirtiryapti. Hozir internetga kirsangiz, o'sha sun'iy intellekt yordamida marhum bo'lib ketgan otani yoki onani gapirtirib, "Bolam, biz yaxshimiz, o'zinglar yaxshimisizlar, o'g'lingni uylantiribsan, qizingni erga beribsan" va hokazo va hokazo. Azizlar, bu narsa joiz emas. Bu g'ayb ishiga aralashish bo'ladi. La ya'lamul g'ayba illalloh, g'aybni faqat Alloh biladi. O'sha inson marhum yoki marhumani qanday ekanligini, qabrda holati qandayligini siz ham, biz ham, o'sha qurilma ham yoki uni yasab berayotgan ham bilmaydi. Yoki bo'lmasam uni ko'rib yig'laydi farzandlar, qalbi tirnaladi. Vaholanki yig'lashlik, yig'i sig'i qilishlik bilan vafot etib ketganlar, marhumlar mahzun bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom aytadilarki hadislarida, o'sha vafot etib ketgan insonlarga ularning yaqinlarini amallari ko'rsatiladi. Yaxshi amal bo'lsa, xursand bo'ladilar, yomon amal qilsalar, o'sha vafot etib ketganlar aytadiki, "Bizlarni hidoyat qilganing kabi bularni ham hidoyat qilmasdan, ya Robbiy, jonini olmagin", deydi. Imom Ahmadda rivoyat qilingan bu hadis. Shunday ekan, unaqa ishlardan qochish kerak. O'lib ketgan, marhum bo'lib ketgan ota onalarni suratini gapirtirib, ularga nisbatan behurmatlik qilmaslik kerak va bu dinimizda joiz emas.